Assalamu alaykum hurmatli radio anglag'uvchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Qumluqning tushi nomli asarlar to'plamini anglatishni boshlaymiz. Voy qanday qilay, mening qizlarim naladi. Kimlarning qo'lida xo'rinib yurdi-qandu. Nima kunlarni ko'ryapti-qandu. Ben her kaysını pek obdan bilemen. Çeçeni parkırtıp taşıp algının bilen insaf yok senlerde. Anam meni, dadam meni, nemişka arzulaptı ki, menin bunda bularımı, nemişka oylamaktı ki. Hayat. Bu yerning tog'lari paqir. İç-içidan lovuldab yenib turgandek qizil. Xuddi o'sha noma'lum ichki harorat tufaylidan cho'qqa aylanib, vujudidagi hayotlikni quritib o'tgandek taqir. Faqat qumsangu yonbag'ri cho'nqurliqlarda suz rangli so'ksuk, oq tikan, avlak, sesiq o'tlar. Qumdek chechaklaydigan brilliant o'zukning ko'zidek kichik. Ammo bekmi qizil echiladigan allaqandoq o't cho'plar yer beg'irlab o'sidi. O'sha tog'larning markazidagi qizil, qora, kul rang, so'sun, seriq ranglarda tovlanib turadigan zo'r ikki cho'qqa o'tdek issiq. Cho'qqilar ustidan gungurt buraydigan qizil qo'r ko'tarilib turdi. Cho'qqilarning bag'rig'i ratsiz joylashgan. Tog' ichiga qortib echilgan tonurdek isiydigan gama, o'rak, qum va tosh uylar yilg'i minglig'in hojatmanlarni jalb qilib turdi. Uzun yo'llarni besib, tog' dovonlar eshib kelgan bu kishilar yerim yalang'och bo'lishib, tosh uy, gamalarda soatlab o'ltirishdi. Yoki qumga ko'milib, badanini qiziq yerga yiqib yetishidi. To'xtamay qo'yilib turadigan qaynoq ter kishilarning yilik-yiliklaridagi talay yillik yel, angiz, zaifliklarni surib chiqarib, nimjon vujudlarga yangidan jo'shqin hayotiy kuch baxsh etdi. Ilmiy xodimlar bu joyni qadimiy Yanardog'ning o'chgan eg'izi deb qaraydi. Bu yer aslida suvlari suzuk, tog'lari yeshil, jannatdek bir joy ekanmish. Deb hikoya qiladi Turaxun bo'y mushukninkidek porqirab turadigan sarg'uch yeshil ko'zlarini qisib. O'ylanib, keyin zo'r bir ajdaho paydo bo'lib qopti. Og'izdan to'xtamay o't purkib, daldaraq, o't cho'p va buloq suvlarini quritib etibdi. Kishilar terperan bo'lib qechishibdi. Faqatla bir bahodir yigit qochmabdi. Ajdaho bilan 40 kun elishib, oxiri uni o'ttirdan ikki qilib tashlabdi. Ana ovi ikki cho'qqa ajdahoning toshqa aylanib ketgan jasadimiş. Bo'y, bu go'zal rivoyatni kuniga qancha qitim takrorlaydigan duha. Shundoq bo'lishiga qaramay, bu yerga kelguchilar bo'yning bu cho'chkiga heris. Ular hel ham qadimki odamlardek qomatlik, bolalardek sodda bu bo'yga chin ko'ngillaridan ishonishidi. Chunki u umrini bu yerning issiq tashlaridan yiqib yeb o'tkazgan. U faqat o'la bu xosiyatli tog'larning har bir tosh tuproqi, qurt qo'ng'izini o'zining 5 barmoqini bilgandek biladi. Uning beshida zo'r gullikdek soy tashlab turadigan mushu daraxtni ko'p yillar ilgari o'zi tikkan. Puchuq hijirda suv quyib tuttirgan. Arshonlarning mijoz tabiatini bilishdi, bu atrofda uningga yetadigan hech kim yo'q.
Hatta yuqori maktabda o'qib kelib, mushu Arshonda xizmat qilayotgan doktor Qosimmu pat-patla uningdan maslahat so'raydi. Bir yili Arshonni tekshirishga kelgan olimlarmu uni alohida ziyorat qilgan. Uningdan boshqa bu oyning daraxt ostidagi kichikgina yoymisi. Bu yerdagilarni hukumat magazinida tepilmaydigan quruq loza, pomidor, oqmuch, qaramuch va choy dorisi qatorliq turmush lozimatliklari bilan ta'minlaydi. Shunga daraxt osti Arshon bo'yicha eng ovut joy. Kishilar bu yerga kelib Turag'un buvoydan maslahat, yordam elibli qolmasdan Arshonning yangi xabarlarini mushu yerdan o'qidi. Bo'libmi oqshomlari ular yiroqlarda qolgan uyini seg'inish to'yg'ularini besish uchun bu yerga yig'ilib, engaklarni tizlarga qo'yishib, tugumas paranglarga tushib ketdi. Arshonga kelgan 2 haftadan beri yotoqdoshlarimning ta'siri bilan men bu xil suhbatlarga bir necha qitim daxil bo'lgan edim. Suhbatlar ko'pincha olli kimlarning taqdiri, eri xotini yoki bola chaqasi, har xil kasalliklar va uning davosi to'g'risida bo'ladi. Bu suhbatlarning tog'dan bog'dan boshlanib, qumdek chechilib ketadigan yoki taralmagan chochdek chegilishib ketadigan vaqtlarimi bo'ladi. Nima uchunki ular hayotida ikkinchi qitim uchrashmaydiganliklariga ko'zi yetgan. Yoki bu yerning tabiiy go'zalligi kishilarni boshqacha hissiyotchan qilib etadigan uchunmikin, hamma odam qo'rsqida gap qoldirmay to'katdi. Ashu tugumas parang iqimiga agishib, ba'zilar hayajonlanadi. Ba'zilar o'zlaricha qayg'urib tortishadi. Bo'libmi ayollar ancha-muncha ko'z yoshlarini to'kishib oladi. Bundaq chaqlarda faqat Turag'un buvoylar undamaydi. Ko'zlarini chali yumib o'gdigandek o'ltirib, kishilarning parangini tingshaydi. Nagan-naganda og'zi echilib qolsa yumilmaydi. To'lun oy kumush nuri bilan yer jahonni kunduzdek yo'rtib o'tgan oqshomlarning birida yotoqdeshim shaharlik mo'may tortqinicha gap boshlab qoldi. 9 o'g'ilni qatorga qo'shibdiman, lekin bir tal bo'lsa-mu qizimning yo'qligidan asrat chekaman. Kelin degan ming qilsa oshqon yeringga bormaydi ekan. Bu qitim amalsiz uyni shularga tashlab keldim-yu, bir ko'zim keynimdala qoldi. Shukr qilsalar, elimiz o'g'illari cho'ng uzilibdi ekan. Bizdek bir umr dog'da qolgan bo'lsalar qanday qilatdilar? Deb so'z qistirdi Oltoy tog'laridagi bir o'rmonchilik maydonidan kelgan 30 yoshlik ishchi ayol. U odatda bu xil paranglarga zoda aralashmaydi. Har kuni oqshimi tog'larning yo'chuqlariga qator-qator nukchi yoqadi. Uyon-buyon pildirlab kuyayotgan o't oldida o'ltirib, qaromatlik o't Arshon mozor xo'jamdan bir farzand tilaydi. Qorayib ketgan, so'ngaklari bo'rtib chiqqan qo'llari bilan o't ichidan bir nimlarni so'zganda qiladi. O'tqa tekkan qo'llarini bosh bo'yin ko'kraklariga surkaydi. Nukchilari pil-pil qilib o'tishga boshlaganda, 2 qo'lini maydasiga bosqanicha ko'zlarini yumib uzoqqa o'ltiradi. Tashalmagan olam, guldek chiroyli o'g'il qizlarim, 9 tal uyim bor edi-ku. Biroq baxtimni qor qilg'ini erimning zolimligi bo'ldi. Bir kuni to'nirga o't silayotdim. Bizning odam eshikdan bo'randa kirib keldi-da, usab ketdim xotin, bir chini choy bagina dedi. Bir qo'limni o'ng qila olmay turganda, oldirab qo'limga yaqinroq turgan chinidan birini elibla tutqizibdiman. Chiniga bir qordi-da, boqib bir qirtib otdi. Voy nimanda qilala, saram bo'limi desam, oldimga urg'il devaylab kelmasmi? Chala oqargan to'nirni-mu, yo'g'an tanidagi xamirni tashlab yenib chiqdim. Elim yaxshi, erimdan yo'shirib yiqqan pullarim yenimdikan danglar. Mana bir oydan beri men bu yerda. Deb ochiq kulimsirdi yana bir cho'kan. Og'zining burchagidagi oltin tishini parqiradi. Voy xinim, uyni tashlab berib yomon qipsiz. Tayoq yeganga siz bilan biz o'lib qoladikmi? Er kishi degan eski nima? Bu vaqtcha o'rningizga cho'kanda birini akirib bo'ldimikin tang? Deb ichinda bir ayol. Cho'kan qizardi, o'ngdi. Mening uyimga kirgan jalobning chechini yungdab, qo'liga tutqizib qo'yarmina? Dedi u rostilla birovning chechidan qamollashga tayyorlangandek bir qiyofatda.
Lekin ayol o'tmay bulutlar orasidan pallada oy ko'ringandek kulishga boshladi. Voy, tepilmasdan xo'rmisimidi u? Yamini kelsa arshonga yenib kelib, Qosim doktorga tegmamdiman. Mo'may sho'x cho'kanning chaqchiqiga ishinib qoldi bo'lg'ay, hadab beshini chayqashqa va yoqsini tishlashga boshladi. Hay tongay, Qosim oxungu esil bola, shug'nisi uni o'lib ketgan ayolni unuta olmaydi deyishidi ekan. Bo'lmasa, shaharda neni loyiqlar chiqibdi ekan, hech qaysisiga ko'ngil bermabdi-dak. Yo'q, gap boshqa yerdamis. Sestralarning aytishiga qaraganda, Qashqarlik bir cho'kan har yili mush vaqtlarda Qosim oxunida bu yerga kelamiz. Doktor eg'iz ochmaydi ekan, ammo ich-ichidan ko'yidi ekan, deb gap oraladi yana bir ayol. Parang shu yerga kelganda, atigandan beri mugdab o'ltirgan Turaxun bo'y o'zini rusladi. Bir ko'zini qisib echib nagidur tikildi. Orqadan oppoq soqol burut besib olgan og'zini medirlatib gapga aralashdi. To'g'ri, shundoq bir ayol bo'ladigan. Ismi Gulchehrami, Gulbahrami. 3 yilning oldida kelganda saqi olishiga hech kimning ko'zi yetmagan. Uning ustiga holidan xabar olgudak odamimi yo'q. Oshu Qosim bola bilan suvchi Niyoz uni kuniga 3 vaqt arshonga yudib ochiqib yurdi. Oshtomiqdan xabar oldi. Saq 2 oy bo'ldi deganda ayol bir karomat bilan o'rnidan turib ketdi. Biroq u ketadigan kunlari Qosim bola uning bilan xo'shlashmayli tuyuqsiz yo'qolib ketdi. Sababini hech kim bilmaydi. Bechora cho'kan qor yomg'ir yig'lab ketgancha 2-yil yozda yana keldi. Biroq bu qatimmi u yo'lga chiqadigan kunlar yaqinlashganda Qosim yana jin o'rgandek yo'qolib ketdi. Lekin Qosimning shuningdan keyin gilidan oshtamoq o'tmay, echilibqina birnimi kulmay, yurgan bo'ldi. Hay Qosim bola, hay Qosim bola. Shu oqshimi kishilar mijozining sal to'nliqiga qaramasdan o'zlari yaxshi ko'radigan yosh arishon doktorining taqdiri va o'zlariga noma'lum bo'lgan qandoqdir bir Qashqarlik ayol to'g'risida uzoqcha so'zlashdi. Bu yerning havosi ajoyib. Kun qizirib chiqqandan tortib, g'arbdagi cho'qilar kayniga o'tib g'oyib bo'lguncha to'xtamay o'zgarib turadi. Dastlab parcha-parcha bulutlar quyosh bilan o'ynashgandek, goh uning yuzini to'sib olsa, goh echib etadi. Bir parcha bulut quyosh yuziga tikilib turgan hamon turuqlab yomg'ir qo'yiladi. Yomg'irdan keyingi birdamlik dimiq issiqdan keyin texmi ko'p, texmi quyuq kulrang bulutlari osmon yuzini qoplaydi. Bulutlar eg'irlashib, osmon ko'tarilmayotgandek, faqat cho'qqili tirab turgandek ko'rinadi. Ushtumtut qattiq bo'ron ko'tariladi. Chang to'zon qo'zg'ab, yon bag'irlarda, jilg'ilarda ushqirtidi. Taraf-tarafda to'rikdek egiz quyunlarni hosil qilib, qog'oz parchalari va quruq o't cho'plarni osmonning qa'riga otdi. 15 minutlardan keyin bo'ron qandoq tez paydo bo'lgan bo'lsa, shundoq tez g'oyib bo'ldi. Parlaq quyosh yana cho'qqilar ustida kuldi. Poks chayqalganda ko'p-ko'k, dog'siz osmon ajoyib egiz, ajoyib pok ko'rinadi. Mundoq kunlarda mehmonxonaning qattiq qarvidida havoning echilishini kutib yotmoqdan tas ish yo'q. Gapmu, naqshimi tugaydi. Osmonni bosgan bulut kishilarning qalbini besib turgandek bilinadi. Faqat kechqurun havo echilgandila kishilar xuddi yukdan xalos bo'lgandek yengillashadi. Chiroylari echiladi. Liq chayqochlangan choydonlarini, shamlarni elishib qilin kiyimlarga, palos chiptalarga o'rilib, arshonga qarab mengishdi. Bir oqshimi uyga-uygalarim bo'shashgan holda arshondan qaytib chiqib o'tdim. Hilali to'xtagan bo'ron bilan tozalangan osmon betida mo'jizdek birdila nihoyatda ko'p yulduzlar paydo bo'lgan edi. Atrofdagi pakar cho'qqilar birdila egizlab ketgandek surilib ko'rinadi. Do'ngga qarab so'zilgan yilon bag'ri yo'l qop-qorong'u bo'shliqda muallaqda laylab turgan kang oqqush lentidek xira holda ko'zga tashlanadi. Tuyuqsiz, yuqoridan ansiz oyoq tevishi anglandi.
Kimdir biri yugurib kelavatadi. To'xtamay hasiraydi. Voyjon, voyaydi aytdi. O'rnimda turib qoldim. Voy, men qo'rqmasizlar, oldilarga mangan edim. Deb kuldi oltin tishliq cho'kan qorong'uliq ichida. Nim bo'ldi shuncha? Yangi gap, qiziq. Qaysi kuni gap bo'lgan ayol bugun atigan kapdi, Qashqardan. Qaysi ayolni deysiz? Hech uqolmadim. Voy, heliqa ayolchu, Qosim doktorga kuyib qolgan. Qosim axun uni ko'ribla qo'lidagi choydonni yerga tashlab yetibdimish, qaynoq suvda putlarni kuydiryaptimish. Shu gapmidi? Qo'rqitib jinimni oldingiz. Kelsi kelgandu, har boshda har savdo emasmi? Cho'kan xijil bo'ldimiki jimib ketdi. Xiyilg'icha untinsiz mavduq. Yotoqqa yaqinlashganda keng ichib etilgan qop-qorong'u derizlarning biridan ajoyib chiroyli bir naqsha anglanishga boshladi. Chin yurakdan chiqqan suzuk ovoz yelingandek asta mo'nglanadi. Hissiyot to'lqini tun pardasini titirtib, goh mayin shamoldek suvsulsa, goh mavjlanib o'qchuydi. Goh teksiz cho'nqurliqqa cho'kib ketayotgandek so'z titraydi. Pah, nima degan chiroyli naqshi bu? Necha vaqtda nega ketgan bu naqshlar? Osh cho'kan aytibotdi, o'zini bir ko'rsildi texi. Deb pichirladi oltin tishliq cho'kan. Tam tunurdek issiq tosh uyda o'ldiraman. Butun jismim tar bo'lib qo'yilayotgandek, goh qozoqlar bulung-bulunglarga esivatgan oppoq qiyiqchilarga, goh udulimdagi shaharlik mo'mayning qo'rilib ko'p-ko'k tumurlari chiqib qolgan bo'yniga, bir teri bir ustixon bo'lib ketgan uchliq yelkalariga, 9 o'g'il sho'rib qurtivatgan ko'ksiga qarayman. Ichimda yanada hayotlik yaxshi. Gerçi insan beşiği ne qismatlarni keltirsimu, ning o'lib ning tirildirsimu, hayotdan oladığını elib bo'lgan mushu bechorami kunning serqini birer kun ortiq ko'rsam deydigandu. Bo'lmasa mushu holi bilan bu qiyomat qoyimning ichida nima qilar edi? Deyman. Birdamdan keyin tor eshikda lappada birining qarisi ko'rindi. Dalanda xiyilg'ichi yipak ko'ngliklarning shildirlashlari anglanib turdi. Arqadan oldimda xuddi osmondan tushgandekla bir nozik qomat paydo bo'ldi. Egiz, zilva bir cho'kan lig'ildab turgan och yeshil ichki ko'ngligining o'yimsidan qordek oppoq bo'yni. Marmardan o'yib yasalgandek xushbichim bilaklari. Buvoqlarnikidek siniqliq barmoqlari ko'rinib turdi. Bo'sh o'rilgan chechi yumaloq yelkisida qora bulutdek yeyilgan. Kunda qaraygan sog'lom pochoqlari, mayin shamoldek menishlari. Ayol bulunga, uzun taxtayning bir burchikiga o'ltirdi. Shu hamon uy birdil yurib güzellashib ketgandek bilindi. Uzun kirpiklar shahlo ko'zlardagi taksiz hasratni yerim to'sgan. Faqat eqib tushgandek tuz, chiroyli burun ostidagi lavlarda bir parcha o'tdek echilib turgan guldek qip-qizil lavlardala bir xil ma'yuslik, iztirob aks etadi. Turibla bu ma'yuslik sezilmas muloyim tabassumga o'zgarib, mang'izlarga onor suyidek qizillik yuguraydi. Cho'nqur va ro'shan ziniqlar parqirab ko'rinadi. Shundoq o'ltiribla tuyuqsiz andikkandek bo'ladi-da, chiroyi murdadek oqirib uzoqcha hissiyotsiz qaytib qoladi. Lavlari, barmoqlari titraydi. Nihoyat uzoqdan keyinla asta-asta esiga keladi. U uzoqcha shundoq o'ltirdi. Mo'may ikkimizmi o'zimizni unutib, uning qarshi tarafida qaytib o'ltirdik. Toki u qo'zg'almag'icha medir qilmay, uning bu ko'rimsiz makonga moslashmagan ajoyib go'zalligini tomosha qilib, o'zimizni, butun olamni unutib o'ltirdik. Oxiri tor talonda kiyimlarimizni kiyayotgan chaqda eg'iz ochdim. Salim, qayerdan bo'lasiz? Qashqardan. Yurakdan chiqqan shundoq bir ovoz ediki, go'dak qizlarning kumush qo'ng'iroq kabi ovozi. Dard alamni to'la tortib,
bag'ri toshdek qaytib ketgan mo'maylarning ovoziga o'xshaydi. Siz bilan tanishib qoldik. İsmingizni so'rasam bo'lamdi? Bo'lmamdi-xan. İsmim Gulchehra. Xudoya tova. Palonchi gul, to'qinchi oy deb atiladigan. İsmi jismiga mos bo'lmagan talay ayollarni ko'rganman. Ammo oldimdagi mo'u ayolga ismi xuddi tug'ilishidagi peshonasiga yezilib tushgandek yarashgan. Yo'q. Mushtabda biri mushu ayolga ism qo'y desa, mening xiyolimga Gulchehradan boshqa ism kelmagan bo'ladi. Gulchehra. Ah, Gulchehra. U guldek chehrasi. Jonni olg'udek naqshlari bilan qaqas orshonga yangidan jo'shqin hayotiy kuch baxsh etdi. Turahun bo'yidan tortib, orshonliqlarning suyini to'shib jon boqadigan niyoz daldushgacha hamma kishi uningdan ko'zlarini ololmaydi. Ko'p erlar, mayli oqsoq cho'loq, belini ko'tarolmay yotqanlar bo'lsin, tinch yotoqlarda o'ltirishni xohlamaydigan. Tog' bag'ridan orshon yotoqlariga qarab so'zilgan yo'lda maqsadsiz aylanib yurishni yaxshi ko'radigan bo'lib qoldi. Erlarni etgan joy sho'rpa bilan beqishayotgan bechora ayollarning qalbida bo'lsa, tushuniksiz g'azab lovuldaydi. Ammo Gulchehrani ko'rgan chog'larda o'zlarimi uningdan ko'zini uzishmaydi. Gulchehra atrofida biror ig'iz gap qilib olish uchun poypetek bo'lib yurganlarga qarab qo'ysa, zaharlik pichirlashlarga, xushamatli kulkilarga quloq solsa kashki. U faqat ushoq bolalarga hissiyotini yo'shirishni bilmaydigan, egisiga sodiq kuchukdek o'zining orqasidan qolmaydigan niyozg'ila bir xil issiq mehri bilan chiroy ochadi, paranglashadi, kuladi. Qandoq bo'lishidan qat'iy nazar bu yerdagilarning hammasi erlarmi, ayollarmi, Gulchehrani yaxshi ko'rdiganlarmi, yomon ko'rdiganlarmi, har kuni kechda Turahun buvoyning darxi to'yiga yig'ilishadi. Aytqana aka, bu joka rostila Qosimaxonni cho'rgilab yuramdi. Undaqda Qosimaximiz shaharlik mo'may qayta ko'chilab so'raydi. Buvoyning ko'zlarida bo'lsa, qo'liq uchqunlari chaqnaydi. Voy Patamxon, nima gapga o'chilaysan? Qeri eringdan ajrashib, Qosimga tegib olaydamsan nima? Qosimga berdigan qizing bormi-ya? Voy aljigan qeri, aslida o'zing buzuq. Haq bilmaydi odamsan, quyruqni qum bosqiniga boqmay, ko'zing shuningda texi. Buvoy kamardek og'zini yo'g'on echib, bolalarcha zo'qlanib uzoqqa kuladi. Oxiri kulgisini yig'ib, ko'zlarini qisib o'ylanadi. Ulug' kichik tinadi va astoydil bir ohangda: "Ay Patamxon, nima deb qaraydim? Xudo o'z qo'li bilan yaratgan karomatga hayron qilib, masti kim kelib qarayman. Sana rostini aytsam, yosh vaqtlarim bo'ladigan bo'lsa, mushu Qosim lomzaldek tugilib yurmaydim. Kaynimga agashtirib, olamning neriqichidiga akitatdim. Hey Izzat, yigit degan vaqti kelganda lovuldab kuyishni mi bilsin? Kul bo'lib kassimi mayli? O'choqdagi ya ko'ymay, ya o'chmay tutib turgan chuchuli bog'u. Kuyishni bilmaydigan odamning umrimi o'sha chuchuliga o'xshaydi. Voy Qosim, voy bolamay. Izzat sening yoshlig'ingga. Shundoq degan bilan bu ayolning otiqi yomonroq o'xshaydi. Qosimmi? Otiqi yomonmish. U bachchigarlar. Xalqning bir obdan qizlarining nomini har qaysim chiqirsan o. Qilg'uluqni qilib bo'lib, hamma ahonatni, to'qinoq bolani oshu ojiz bechoralarga oltishsan. Texi orqaga o'tib tillishsan. Men har qaysini bak obdan bilaman. Chechani parqirtib tarashib olganing bilan insof yo'q senlarda. Bo'ldi, to'q qildim bo'voy. Men sen degandeklardan emas deyman. Dappaqa, oy chiroyliqmi emasmi? Ha, chiroyliq. Yuzida deg'i bormi yo'qmi? Ha, bor, shundoq gap. Men sana aytsam bog'u, ayol kishi degan kir to'xtamaydigan jononchiligiga o'xshaydi. Suzuk suvda choy qilsizla, halol bo'layveradigan. Gap ko'ngilda. Anlasak bechoraning beshig'i ne dard alamdan ketdikan. Turmush uni har ko'yga sapdikan. Turmush, hayot degan shundoq narsa. U yiqilmas tog', qurimas daryo emas. Boylik, davlat deganlarmi insonga boqimanda emas.
Ayning 15'i yo'q, 15'i qorong'u bo'lganiga o'xshash. Turmush bu shuningga o'xshaydi. Xuddi biri qara degandek bo'lib keynimga qaradim. Kishilar to'pidan 10 qadamcha yiroqda qop-qorong'u tekislikda beshi yerga sangilagan, egiz, o'riq bir gavda qorayib ko'rinadi. Xuddi butun vujudini quloq qilib buvayning gaplarini anglayotgandek qiladi-yu, yaqin kelolmaydi. Keyin asta-asta cheksiz qorong'ulik ichiga cho'kib ketdi. U Qosim doktor edi. Cho'qqilar so'z zangar gugum pardasiga o'rnish bilan tangla yomg'ir qo'yilishga boshladi. Osmonning g'arb tarafi ochiq bo'lib, onda-sonda laylab yurgan bulutlar quyoshning oxirgi tarim nuri bilan ich-ichidan yo'rib, qosh teshidek parqiraydi. Sinchilab qarasangiz, shu bir parcha ochiq osmon ba'ayni ko'p-ko'k dengizga so'zilib, to'zib eqiyotgan bulutlar bo'lsa, dengiz o'ttirsida yeniyotgan zo'r yolqin, istitakka o'xshab qolgan edi. Ammo bu xiyoliy ko'rinish. Shu bir parcha ochiq osmon hashpash degicha g'oyib bo'ldi. O'rniga texmi qo'yuq, texmi surlik oqquch bulutlar to'plashishga, bu yo'ldab qaynayotgandek pirqirab aylanishga, ostin-ustin bo'lishga boshladi. Orishon ustidagi shovqin pasaydi. Nagidir oldirishayotgandek qo'yilayotgan yomg'ir tomchilari yerib qolgandek asta tomchishga, yiqimliq shivirlashga o'tdi. Bundoq nam, salqin, rohat baxsh shivirlash tugumas edi. Nemishqidir kichikimdan tortib tabiatning mundoq yomg'irlik kunlarida odamsiz yo'llarda o'z xiyollarim bilan aylanib yurishni, yomg'ir tomchilariga yuzimni tutib, o't cho'plari yuyilgan, nam, qumsong yerda ship-ship ovoz chiqarib mengishni, qog'jirab ketgan tuproqning yomg'ir tomchilari bilan ho'llangan vaqtidagi xush puruqini rosa kuchab purashni yaxshi ko'raman. Helimu esimda. O'smir vaqtlarimda sharqirib yig'ayotgan yomg'irga chelishib, tushuniksiz bir hayajon ilkida asabiylarcha yuguraydim. Qoqoqlab kulatdim. Qin-qinimga sig'maydim. Bugun shundoq. Gungurt puraydigan nam havoda uzoqqa yurdim. Yiroqdagi rangdor tog' qoptalariga berib, yomg'irda yoshargan ushoq gullarni tardim. Teximi quyuqlashgan gugum qo'ynida oldirmay qaytib, bir tarafi orishon yotoqlarga tutashgan do'ngda gavdamni g'urg'ur tog' shamollarining ixtiyoriga tashlab o'ltirdim. Yomg'ir yumshoq shivirlaydi. Yiroqda parqira qo'ng'izlarning yo'riqidek noma'lum ushoq o't uchqunlari pildaydi. Tuyuqsiz yiqili joydan bir ayolning ovozi anglandi. U yomg'irning shivirlashlaridek bo'shqina, ammo uzuk-uzuk, bo'g'ilib ketayotgandek hayajonliq ovoz edi. Keynimga burilib sal tuvanda, bir-biridan keng orliq qoldirib o'ltirgan ikki gavdani ko'rdim. Biri Qosim doktorda qiladi. Ular dal o'tish yo'limni to'sib o'ltirib olgan. Yenimda cho'nqur jilg'i bo'lg'achqa qanday qilishimni bilmay turardim. Boyiqi ovoz yana anglandi. Titrab chiqayotgan tonish ovozdan sehrlangandek, putlarim bog'lanib qolgandek turib qoldim. U Gulchehraning ovozi edi. Men Qashqardan Angbo yashab oilaning arkisi, haqiqiy xo'jayini, davlatman dadamning olqinidagi bir tali guhri edim. Bir kunlarda mushularning hammasini bir chiroyli yigitga, uning boyovandagi bir eski karvat bilan jaloqlab turadigan shirasidan boshqa hech narsasi yo'q yotiqiga tegishib o'tganman. Bir yildan keyin dadam mening sababimdan nomus ochiq alamga chidamay o'lib ketdi. Yuzini ko'ra olmadim. Ko'p o'tmay ikki bolaliq bo'ldim. Dunyoda bolalarim va erimdan boshqa hech narsam qolmagan edi. Uydan taloq chiqmay shularning baxti uchun xizmat qilishni, shularni xushal qilishni o'ylaydim. Biroq bir kechasi erim ikki chiroyli bolamni quchqimdan tortib elib, meni uydan qo'g'lab chiqardi. Keyin o'qsam, shu yerdagi bir xotinga buzilgan ekan. Bir necha oygacha shu baqlalarim angan ikki ko'ksim esilib, ishib ko'rmaganni ko'rdim. Ko'zimdan oqqan yosh qurilmadi. Oldimga osh kelsa oshga qarab, tosh kelsa toshga qarab yig'laydim. Ayol yig'layotdi.
Hech bir inson anglamagan. Shu qadar hasratlik yig'i ediki, taşlarımı hissiyatı bolsa belki erib suv bo'lib ketar edi. Yağmurmu osmanның көз yeshidek bilinetdi. Tuqqanlarım ota-anamның uydan tatib qazan qo'muchig'icha bo'lishib bo'lgan ekan. Kirgili kamarim yo'q. Bir oy birininkida, yana bir oy birininkida turdim. Bir necha ardin chiqib, oxirida o'zidan xiyli cho'ng bir tevib bilan uy tutib qolgan hamma ocham bor edi. Dastlabda shu uyga aketdi. 10-20 kunlar chiroyli o'tdik. Kesalchan hamma ochamning egri yeni kishlarini ustimga olgandan boshqa erningmi tartiga suv tayyorlab, ko'ngli tortgan tomoqini etib berib, loyiqida hurmatini qildim. U mening yerdan ustin qarmay yurganimni ko'rib, egi chaqisi yo'q deb bo'zaktab qoldi bo'lg'ay. Bir kuni obdovini sunsam qo'lim bilan qo'shib tutib edim. U yer bu yerlarimga qo'l uzatqila turdi. Nomusam g'azabdan titrab qo'limni ochirtiman deb tirkishayotganimning ustiga hamma ocham kirib qoldi. U go'lroq xotin edi. Erining gapiga ishinib ayibni menga ortdi. Keyin borgan yerlarda mu ahvolim bundan ko'p farqlanmadi. Menga o'xshash arsiz yosh ayolni hech qanday bir ayol uyida uzoq turg'izishni xohlamadi. Shunda qilib hech yerga sig'madim. Erga tegib uchamga yipchaqliq bir narsa otmagan. Qish keldi. Bir chopon, bir yubka. Bir qavat nilon paypoq bilan ko'chada qoldim. Sovuqdan dirildab titraydim. Qo'rsaqlarim ochliqdan g'o'ldirlaydi. Bir kuni dadamning bir tonishi ish og'ritib aholilar komitet qarmoqidagi tag'orchilik korxonasiga o'g'irlashtirib qo'ydi. Tag'or to'qidim. Topqinimga bir uyni ijaraga elib, yerim och, yerim to'qchan baxtdim. Mush kunimga shukr qilgan. Vaqtning o'tishi bilan o'zimga tushliq baxtimni tepib olgan bo'lardim. Chunki men hayotdan ko'p narsalarni talab qilmaydim. Dardimga yetgudek erim bo'lsa, nomrat bo'lsa-mu illiqini kapim bo'lsa shukr qilardim. Ammo bir kunlarda kichik o'g'limning ig'ir kasal bo'lib kasalxonada yetib qolganligi xabari keldi. Yenimda bir tiyin yo'q. Boshliqimizning uyiga ahvol yetib kirib edim. Ajab obdan kep qapla xonim. Sili bilmagan bilan silining dardlarida menmi og'riq. Avval meni davolasizlar. Ondan nega desizlar o'zim yo'lga silib qo'yman. Pul desizlar mana. Deb qo'limga esildi. G'azabdan yerilgudek bo'ldim. Yuziga birni tukirib qaytib chiqdim. Adisi meni ishdan bo'shatmoqchi bo'ldi. Men arz qildim. Biroq mening gapimni anglaydigan odam chiqmadi. Men ichimda jahon sendek buzuqlarning emas, sening mujajongni beradigan odam chiqadi deb o'yladim. Oxiri biridan ozroq pul qarz elib yo'lga chiqdim. Kim bilsin, men borgan chig'imda bolam allaqachon qabristonlikning bir chetidagi kichkina yolg'iz qabrda mangulik uyquga ketgan ekan. Qaytib keldim. Pok ruhim vijdonimni o'sha yolg'iz qabrga tashlab, g'azab, qisos o'tida yig'lab qaytdim. Men erlardan nafratlandim. Shuning bilan bir vaqtda o'zimning ojizligi, iqtidorsizligimdan hasratlandim, g'azablandim. O'sha nafrat, hasrat va g'azab birlashib qalbimda dunyodagi barliq erlarga va menga yomonlik qilgan kishilarga o'z karomatimni ko'zib qo'yishdek kuchli bir armonni uyg'otgan ediki, men bu armon yo'liga xuddi borliqimni bir dog'i tikkan qamarvozdek hayotimni, go'zal yoshligimni tikkan edim. O'zini jahonda bir chaqlishib terisiga sig'may yurdiganlardi. Taloylarini atrofimda parvonadek aylantiratdim. Oyoq ostimda o'miltatdim. Xolisam chidovsiz masxira, ahonatlar bilan bosh ko'targisiz qilib yetatdim. Nomusi yo'q ayol kishidan jinni qo'rqarmish. Mendan ba'zilar qo'rqatdi, ba'zilar yerginatdi. Yana ba'zilar xushomad qilishadi. Atrofimda cho'rgilishadi. Men faqat qop-qorong'u kechlarda hoshimga kelardim. Bola dardi, borliqimni otagan ardin, tuqqanlarimdan, atrofdagilardan ko'rganlarim, vijdon azobi bir bo'lib, yuragimni omburdek qarmaydi. Xubarsiz bolalik vaqtlarimni, rahmatli dadamni o'ylab nomus o'tida to'lg'anatdim. Ko'z oldimdagi qorong'ulikdan qo'rqatdim, yig'laydim. Oppoq oqirib tonglar otquchi haykaldek o'ltirib chiqatdim.
Mening nazarimda inson och bo'ri. Dunyoda boshqalarning beshig'i dastlab yashayolg'uchining dunyosi edi. Ayol cho'nqur, o'tliq bir uh tortgandan keyin to'xtab qoldi. Atrof toshdek ig'ir jimjitlikqa cho'mdi. Oxir men sizni uchratdim. Siz men aralashgan, ko'rgan bilganlarning hech qaysisiga o'xshamaydingiz. Men go'dak vaqtlarimdagi armonlarimni, shirin tushlarimni, dunyodagi hamma yaxshilikni sizning vujudingizdan ko'rdim. Sizdan qanday yashashni o'rgandim. Men aslida sepchaylangan, qurib nobud bo'lish oldida turgan qo'ray. Hayotdan, yo'riqlikdan umid uzgan zaifjon edim. Meni siz tirildirdingiz. Ayolning ovozi kuchab chilini verib tarasida uzilgan dutorning tarisidek uzildi. Va chigish xiyaldek quyuqlashgan tuman ichiga singib yo'qoldi. Yana jimjitlik. Shu qadar poyonsiz, tagsiz jimjitlik. Faqat yomg'ir tomchilarla bu shivirlashdi. Xeyli uzundan keyin chidab turg'usiz bir xil hayronlik ilkida beshimni bo'rdim. Ishkili gavda xuddi toshga oylanib ketgandek qimir qilmaydi. Biri dumchaygan, yana biri qorong'u cho'qqilarga tikilgan. Qosim doktor bag'ri tosh odam ekan, deb o'yladim men. Go'sh bo'lsa, tishi yerib birar ig'iz so'z qilar edi. Ammo u undimadi. Bir parcha ko'takdek, toshdek tilsiz, harakatsiz o'ltiraverdi. Oxir ayol qo'zg'aldi. Oyog'i ostida ushoq toshlarni shirqlatib yiroqlab ketdi. Qorong'uda uning tangdasiz go'zal qomati mo'maylardek ko'rinadi. U yelkisida birar cho'qqini yutib olgandek mukchaygan edi. Qo'shni yotoqdan naqshi ovozi to'xtamay anglanib turdi. Kishini ming bir xiyollarga soladigan ajoyib chiroyli, sho'x, mo'ngluq naqshlar. Oltin tishliq cho'kanmo bu yoqda o'ltirib tangla to'g'laydi. Orqadan xiyolga petib jim bo'lib qoladi. Sex qanday sharaqligini bilan bu bechorning muddati bor-da, deb ich og'irtidi Mo'may. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Qumliqning tushi nomli asarlar to'plamini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini ertadagi programmamizda anglag'aysizlar. Qashqarlik to'g'ri bo'lib qolganmidi sana? Oldirma, shaharning tirnoq to'qtug'ida qizlardan ilib beramiz. Ikkimizning o'tirisida azaldan hech qanday ish bo'lgan emas. Ham bo'lishmi mumkin emas. Hayotimdagi tunji eng o'tliq, eng shirin tuyg'ularimni osh ko'langiga bag'ishlamadimmi? Oh Xudo. Odam 40 yoshga kirgandim, aqlga to'lmasa ha. Kishining yaxshiligi to'y qilib olguncha bo'libmi sahroliq erkaklar shundoq. Kuydim pishdim deb qo'lga kirgizib oladi. Orqadan xolgancha urib so'qadi. Bugungi programmamizning diktorlari Mohira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon, ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin, muharrir Muyassar To'xti, mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim, nazoratchi Gulbahor G'upur. Bugungi adabiy anglatish programmamiz mush yerda oxirlashdi. Ertadagi programmamizda ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Xayr xo'sh.